Urumchiga kelganimga 10 yildek bo'ldi. Hozir bu shaharda o'tiraqlashib to'y qilib, cho'ng bozorda o'zimning bir milliy chalg'i asbob do'konini ichyotiman. To'y qilgandan keyin bizning tunji qizimiz bor bo'ldi. Hozir 16 yoshga kirdi. Xinjiang san'at institutida muzik kasbida o'qiyotdi. Cho'ng qizimga hamroh bo'lsin deb yana bir ballaq bo'ldik. Hozir ikkinchi qizimmo boshlang'ich maktabning 2-yilligida o'qiydi. Ular o'zaro teng bahramon bo'ldi. O'zaro kuyindi. Men nihoyat xushal. Keyin 3-chi qizimmi tug'ildi. U oilamizning xushalligi. Hozir yeslik kirdi. Men milliy naqsh usul san'atimizni bolalarga miros qoldirishni istadim.